Rossiya yana Kiyevga yirik zarba berdi. Qurbonlar soni ortmoqda. Rossiya va Ukraina o'rtasidagi urush yana keskin bosqichga kirdi. So'nggi yirik havo hujumi davomida Rossiya Kiyev va uning atrofidagi hududlarga raketa hamda dronlar bilan zarba berdi. Ukraina rasmiylariga ko'ra, hujum oqibatida kamida 9 kishi halok bo'lgan, o'nlab odam jarohat olgan. Turar joy binolari, infratuzilma va bir qator obyektlarga jiddiy zarar yetgan. Qutqaruv xizmatlari tun bo'yi vayronalar ostida qolganlarni qidirishni davom ettirdi. Ayrim hududlarda yong'inlar yuzaga kelgan, shikastlangan binolardan aholi evakuatsiya qilingan. Ukraina harbiylari havo mudofaa tizimlari ko'plab raketa va dronlarni urib tushirganini bildirgan, biroq barcha nishonlarni to'xtatishning imkoni bo'lmagan. Harbiy tahlilchilarning fikricha, Rossiya so'nggi haftalarda Ukraina havo mudofaasiga bosimni kuchaytirishga urinmoqda. Asosiy maqsad esa strategik infratuzilma va mudofaa imkoniyatlarini zaiflashtirish ekani aytilmoqda. Ushbu hujum ortidan Ukraina yana G'arb davlatlarini havo mudofaasi tizimlari bilan yordamni tezlashtirishga chaqirdi. Xususan, Patriot tizimlari va ular uchun raketalar Kiyev uchun eng muhim ehtiyojlardan biri bo'lib qolmoqda. Chunki aynan Patriot majmualari ballistik raketalarni tutib qolishga qodir eng samarali tizimlardan biri hisoblanadi. Ayni paytda urush faqat front chizig'ida emas, balki uzoq masofali raketa va dronlar hujumlari orqali ham davom etmoqda. Har ikki tomon strategik obyektlarni nishonga olayotgani sabab mojaro yangi bosqichga kirayotgani haqida ekspertlar baholamoqda. Rossiya va Ukraina bo'yicha eng so'nggi ma'lumotlarni sizga yetkazishda davom etamiz. Agar bu videoni foydali deb bilgan bo'lsangiz, like bosing, kanalga obuna bo'ling va bu hujum haqida fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Xayr, salomat bo'ling.